Respublikamizda ko'zi ojiz va ko'rish qobiliyati zaif bo'lgan bolalar maktab-internatlarga yaqindan yordam berish maqsadida Buxoro viloyatida muayyan ishlar boshlab yuborildi. Yaqinda viloyat hokimi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Buxoro shahridagi Gazli shoh ko'chasida joylashgan 24-son ko'zi ojiz bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internati faoliyati bilan tanishdi. Maktab-internat jamoasi talablaridan kelib chiqib, bugun ular uchun ovozli svetofor qo'yib berildi. To'xtab tur. Toy. 24-sonli ko'zi ojizlar maktab internati avtomobil yo'lida endilikda ovozli maxsus yangi svetofor qurilmasi o'rnatildi. Bu orqali maktab internatga kelib ketuvchi o'quvchilarning xavfsizligini ta'minlash asosiy mezon hisoblanadi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'rnatilgan mazkur ovozli svetofor ko'zi ojiz insonlarni yo'ldan kesib o'tish jarayonlarini yanada osonlashtiradi va har bir chiroq yongan haqida ovozli xabar berib ogohlantiradi. To'xtab tur. Bu yerda qo'yilgan svetofor boshqa svetoforlardan farq qiladigan jihati bu ovozli svetofor bo'lib, to'xtab tur, stoy, mana o'tish jarayonida ovoz bilan o'quvchi o'tadigan inson eshitib, ko'zi ko'rmasa-da yo'l to'xtagandan keyin bemalol o'tish ruxsatini olib, yo'lakdan o'tish imkoniyatlari yaratildi. Biz juda xursandmiz. Mana to'xtab tur deyapti, demak, quloq bilan eshitadi, ko'z ko'rmaydigan bo'lib, bemalol o'tish imkoniyati yaratildi. Buxoro viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi barcha mana shu bizga xizmat qilgan insonlarga o'z minnatdorchiligimizni maktab rahbariyati nomidan bildiraman. 24-son ko'zi ojiz bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internati Buxoro shahrining markaziy va gavjum ko'chalaridan biri Gazli shoh ko'chasida joylashgan. Bundan tashqari A380 magistral yo'l yoqasida joylashgani sabab bu maskanga ovozli svetoforning o'rnatilishi nafaqat ko'zi ojizlar, balki ular qatorida yoshi keksa va nuroniylar uchun ham ayni muddao bo'ldi. Çünkü bir kam emas, köp halkı ötadı. Bir internet bor bolalar, ojiz bolalar, ötek on internet, ökütük on. Şu yılgı şunlarsa, ançadan beri öyle bir oldu ki bölsün deyip. Rahman sürekli şu örnetkenler için. Halka güda kolay. Svetoforni asrab avaylab ishlatsak, u bizlarni har vaqt ko'ngilsiz hodisalardan asraydi. Zero har bir insonning salomatligi biz uchun ham, davlat va jamiyat uchun ham azizdir.